Assalomu alaykum hammaga, bozor va biznes kanali obunachilari. Mana kecha bitta bolamiz tug'di, novvoscha. Yangi tug'ilgan. Kecha soat 9'larda tug'di. Ertalab. Mana sigirimiz 3-uchinchi qoringa, 3-uchinchi bolasi, mana shu. Yuvoshliklari o'ta yuvosh, so'zgalari. Turlas turjida mahal o'z o'qiyman. Akalar tepmaydi, süzmaydi, bet shov orqalaridan. Suti 10 litr hozir uvisda olyapmiz. 9 ta 10 ta. Sutga kirsa, xudo xolasa, mana shu 1-2 kunda dedim aşık süt beriyordu. Masçası. Zikrimizi zorla tamamlamız. Ana. Dişi 8'de. Maşı 3. balası. Narxı 13 milyon 500 bin. Kami bor. Kip. Maksa üstüde gepleşiyoruz. Qora. Bolachasi. Mana shu molimiz. Manzil Qo'qon shahar Furqat tumani. Telefon nomerlar yozib qo'yishadi. Bemalol telefon qilib, lokatsiya tashlab qo'yamiz, kelib ko'rib, ustida gaplashaveramiz.